يعني عند روماتيزم الولد وبيتوب بودبر شنو شنو كلكل عليها شنو شن أهول دان تشفش تمان فلسطينلik 6 bolaning onasi Falastin nahli intiqlik bilan yangilik kutyapti. Uning 12 yashar o'g'li Karim Isroil hibsxonasida. Sihli ibn 12 sana, shu bu tufi. U bor yo'g'i 12 yoshda. Boladan nima istashadi? Ya'ni amalga qurollangan askarlar tongda Karim amaksining uyiga bostirib kirishgan. Ular Karimning qurol o'ynayotgan videosini ko'rishgan. Bu qurolni do'stining akasi daraxt ostidan topgan edi deyishadi yaqinlari. Biden, Netanyahu va butun Isroil 12 yoshli boladan nima istashadi? Unga hozir onasi kerak. Mana hozir u telefonda. Ovozini chiqar. Biz Karimning oilasida video tasvirga olayotgan paytimiz telefon jiringladi. Shakariyam. Salom Karim. Shu sar ma'ak. Sen bilan nima bo'lyapti? Hozircha hech narsa. Men hali ham tergov xonasidaman. Ular 12 yashar bolani so'roq qilishyapti. Bu qonun, bu qonun. U qachon ozod qilinadi? Nafas, nafas. Qo'ng'iroqdan keyin Falastin hushidan ketdi. Falastin, Falastin. Bunday manzara butun g'arbiy sohilda kuzatiladi. Yaqindagi ozod etishlarga qaramasdan, Isroil qamoqxona ma'lumotlari o'tgan oyga solishtirganda 700 tadan ko'p falastinlik hibsga olinganini ko'rsatadi. Ular xavfsizlik vajidan qo'lga olinganlar. Biz oddiy odamlarmiz. Men hammaga bu mojaroning asliga qarang va bu tutqunlarga ozodlik jangchilari sifatida qarang deyman. Karim 7 soatdan keyin qo'yib yuborildi. Oilasiga jarima to'lash buyrug'i berildi. U yomon muomala qilishdi, tarsaklashdi, kaltaklashdi deydi. Qo'rqib qoldim. Istagim u yerdan ketish edi. Juda zerikdim. Meni so'roq xonasiga olib kirishgan oxirgi 2 soat xuddi 4 oyday o'tdi. Ularda o'zimni yolg'iz qoldirishdi. O'zlarini qattiq bog'lab qo'yishdi. According to the Israeli Human Rights Group Hamoked, Israel inson haqlari tashkiloti Hamoked ma'lumotlariga ko'ra, falastinlik mahbuslarning qariyb 40% ma'muriy hibsxonada ushlab turilibdilar. Bu ayblov ilgari surilmasdan deganidir. Israel qamoq xizmati hamma tutqunlar qonunga mos ushlab turilibdi deydi. Israel politsiyasi bizga Karimning qo'lga olinishini sharhlamaymiz. Tafsiloti yetarli emas deyishdi. Karim o'sha tun ozod qilindi. Lekin u va boshqa falastinliklar boshqa qo'lga olinmaymiz deb aytishdan qo'rqamiz deyishadi.